Abtinga Chuchkuray gazetasining muxbiri Ripkin stol ustidagi zahar etishiga termolib o'zini o'ldirishni o'ylab o'tirardi. Shu vaqt birdan eshik ochilib, xoin gazetasining muxbiri Lyapkin kirib keldi. Ripkin! Vasya! Bu nimasi? Men seni olib ketgani keldim. Yur. Viber taxasida bir kishi o'zini o'zi o'ldirmoqchi bo'libdi. Bilasanmi, bu xabarni yozsak 30 qator chiqadi. Qandaydir bir muttaham o'zini o'zi so'yaman deb chala so'yib qo'yibdi. Ha, bira to'lasi. To'liq so'ymaysanmi, nomard? Bilasanmi, meni miyamga bir fikr keldi. Men hatto shu to'g'risida maqola ham yozmoqchiman. Agar insoniyat ozgina bo'lsa ham insofli bo'lsa edi, bizni och yurganimizni bilsa edi. Bundan ko'ra ming chandon ko'proq osilar, o'zini o'tga tashlar, sud qilingan bo'lardi. Bu nimasi? Nima, o'zingni o'ldirmoqchimisan? Shunday og'ayna. Alvido. Hayot jonimga tegdi. Toza ahmoq ekansan-da. Nima sababdan turmush joningga tegdi? Sababi ko'p. Butun atrofing qorong'u. Seni nimalar kutayotganini bilmaysan. Atrofingdagilar bir-birlariga xiyonat qilishadi. Bir-birlarini g'arq qilishadi, bir-birlarini go'shtlarini yeyishadi. Bir-birlarini haqorat qiladi. Bir-birini betiga tupuradi. Ammo yozadigan narsa yo'q. Shuni o'zi ham 10 marta dorga osilishga yetarli. Ey, atrofda hayot qaynaydi, mavjlanadi, jonlanadi, hayajonlanadi, lekin yozadigan narsa yo'q. La'nati safsata bozlar. Ajabo. Masaladan ko'pi yo'q. Turli tuman voqealar to'lib yotibdi-ku. Hatto biror narsaga tosh otsang ham, biror masala yoxud voqeaga borib tegadi. Odamlar ilgari ham o'lib kelgan. Bundan buyon ham o'laveradi. Bu hech qanday yangilik emas. Sen aytgan turli tuman voqealar, barq urgan hayot va boshqalar. Hech narsa qolmadi. Bularni yozishdan o'zimning ham ko'nglim aynidi. O'quvchilarga ham rahming keladi. O'quvchi bechorani kayfini buzishdan nima hojat? Agar bir balo bo'lib dunyoni ostin-ustun qiladigan mudhish, razil bir voqea sodir bo'lsa-yu, unda boshqa gap. O'shanda menga ham jon kirardi. Masalan, yer o'z o'qi atrofidan chiqib ketsa, yulduzlar to'kilib tushsa, yerga ulkan meteorit kelib urilsa, oy ikkiga bo'linib ketsa, quyosh nur sochmay qo'ysa, xo'sh, qanday voqea bo'lishi mumkin yana? Mana shu hayratdan qishayib ketgan basharanga o'xshaydigan gazetanga borib yoz. Mana senga voqea. Seni feeling boshqacha. Sen tuxumni po'chog'i haqida ham yozaverasan. Nima qildi tuxumni po'chog'iga? Bunda qancha masala bor, bilasanmi? Birinchidan, tuxumning po'chog'ini ko'riboq g'azablanasan kishi. Bir jonivorni dunyoga keltirish uchun tabiat yaratgan tuxumni kimsa yeb qo'ydi. Bilasanmi? Bir tuxumdan bir hayot, bir hayotdan 10 hayot, 10 hayotdan 100 hayot, 100 hayotdan 1000 hayot, 1000 hayotdan bir avlod paydo bo'ladi. Yo'q og'ayni. Hech narsaga toqatim qolmadi. Men o'zimga ishonmay qo'ydim. Tabiatim ham xira. Bo'ldi.
Bas. Bekor qilasan do'stim. Bekor qilasan, xudo'rsin bekor qilasan. O'zing bir o'ylab ko'r. 20 dan ortiq gazeta chiqadi. Demak, yozishgan narsa ko'p ekanda. Undan tashqari, viloyatlarda chiqayotgan gazetalarni qara. Hammasida maqola bor. Ha. O'zimni ham tomog'im qahrab ketdi. Tumanlarda chiqayotgan gazetalarni qara. Sen bo'lsa, o'zimni o'ldiraman deysan? Qani olding. Sen o'lganing bilan yer to'yarmidi? Undan ko'ra maqolamni eshitdim. Qara. Ahmoq Lyapkin do'stir Ripkinga xayolidagi jamiki g'oyalarini aytib berar ekan, do'stir Ripkin uni jimgina tinglayotganini ko'rib, battar ilhomlanar, gapga to'la qopi hech bo'shay demasdi. Hey! Beni istiyorsan mı? Ripkin! Ripkin! Shlyapkin stol yoniga o'tirib, birpasning ichida o'z-o'zini o'ldirgan do'sti haqida bir xabar, Ripkinga ta'ziya, o'z-o'zini o'ldirish voqealarining ko'payishi haqida Fleton va shu mavzuda yana bir necha maqola yozib tashladi. Yozib bo'lib, cho'ntagiga soldi-da, vaqti xush bo'lib redaksiyaga yugurdi. U yerda uni qalam haqqi, shon-sharaf va o'quvchilar kutmoqda edi.